Qulog'imda qolgan beozor dakki. Yana qachongacha shundoq yurgaysiz? Tag'in bajarmabsiz vazifalarni tamom. Burchakka turgaysiz. Burchak, tikka turib hiqillagan men. Burchak, men hayiqqan jazoyi oliy. Burchakdan kuzatish mumkin hammani. Ustoz o'ylab topgan jazoga qoyil. Bolalik sanashni o'rganib olgan. Kundalikni ochib baho sanaydi. Tikka turganlarni masxara qilib, o'tirganlar o'zini daho sanaydi. To'xtab qolmagandek qum soatda qum. Yillar yillar kabi yelaveradi. Bugun vazifasin bajarmasa kim, o'sha burchak yodga kelaveradi. Kursilar mudom band, burchaklar bo'm-bo'sh. Garchi bu so'zlarim taxir va nordon, elga manfaat bormi, bir naf bormi, xo'sh, kursida yalpayib o'tirganlardan. Iymonli ekani rost kelsin illo. Ko'rsatdi toati ibodatini. Endi bizga ko'rish nasib aylasin o'tirgan odamning adolatini. Iloj topolmadim o'ylamaslikka. Ursam o'z o'zimga uraverdim do'q. Vatan, bir burchakda turibman tikka, vazifamni ado etolganim yo'q.